Assalomu alaykum. Nuklein kislota mavzusiga doir 81-masaladan boshlab masala yechimini ko'rishda davom etamiz. Masalamizda adeninning foizi berilgan DNK molekulasini, mana DNK molekulasi adenin, timin, guanin, sitozin. Adenin 37,5%. Timin ham demak 37,5%. Guanin o'z-o'zidan 12,5% dan qoladi. Bu ham 12,5% dan qoladi. Chunki bitta zanjirimiz 50% bo'lishi kerak, bu zanjirimiz ham 50% bo'ladi. 50% dan buni ayirsak, demak guaninga 12,5% dan qoladi yoki bu sitozinga. Endi bizdan so'rayotgan narsasi shu DNKdagi guanin va sitozin orasidagi vodorod bog'larining sonini toping deyapti. Va bizga yana bitta kalit bor, shu DNK molekulasidagi vodorod bog'lar soni fosfodifir bog'lar sonidan 62 taga ko'p deyapti. Demak, bularning ayirmasi 62 ga teng deyapti. Xuddi shuni biz keling fosfodifir bog'larni nukleotidlarga aylantiramiz. Buning uchun fosfodifir bog'lar ikkita kam bo'ladimi doim? Shu ikkini bularga qo'shib bersak, nukleotid bo'lib qoladi. Qayerdan olamiz? Mana 62 dagi ikkini bunga qo'shib beramizsa, bu 60 ga aylanib qoladi. Ya'ni jami vodorod bog'laridan jami nukleotidlarni ayirsak, mana yo guanin bo'lib qoladi, yo sitozin bo'lib qoladi. Demak, bizga yo guanin yo sitozin soni chiqdi mana. Demak, 60 ta guanin bor ekan, 60 ta sitozin bor ekan DNKmizda. Birinchi savolning javobi chiqadi, chunki mana guanin bilan sitozinning orasidagi vodorod bog'lari so'ralyapti. 3 ga ko'paytirsak, 160 ni 3 ga ko'paytirsak 180 kelib chiqadi. Mana birinchi savolning javobi chiqdi. Ikkinchi savolning javobi shu DNKdan sintezlangan oqsildagi peptid bog'lar soni so'ralyaptimi? Endi nima qilamiz? Agar shu 60 ta nukleotidimiz 12,5% bo'ladigan bo'lsa, demak 100% nukleotidlar soni nechta o'zi deb savol beradigan bo'lsak, ko'paytirib bo'lsak 480 kelib chiqadi. Endi 480 ni birinchi 2 ga bo'lib yuboramiz. 240 va yana 3 ga bo'lib yuborsak 80 kelib chiqadi. Bu amino kislota soni 1 ni ayirsak peptid bog' 79 ta bo'lib qoladi. Bu ikkinchi savolning javobi. Xo'p, 82-83-masalamiz xuddi shu tipdagi masala bo'lganligi uchun 84 dan davom etamiz. 84-masalani birinchisi. Qo'sh urug'lanish mavzusiga doir test ekan. Demak, 80 ta birlamchi jinsiy hujayradan hosil bo'lgan spermiyalarning 75% urug'lanishda qatnashmagan deyapti. 80 ta birlamchi jinsiy hujayra bor ekan, bu spermiya hosil bo'ldi deyapti. Bundan demak tabiiyki bu mikrosporatsit. Mana shundan spermiya hosil bo'libdi. Biz bilamizki, bitta mikrosporatsitdan jami 8 ta spermiya paydo bo'ladi. 80 tadanchi deb savol bersak, 640 ta mikrosporatsit spermiya hosil bo'lgan. 80 ta mikrosporatsitdan. Mana shuni 100% deb olib 75% ni ham topib olaylik va 25% ni ham topib olaylik. Chunki 25% qatnashgan urug'lantirishda, 75% qatnashmagan, ikkalasini ham topib olaylik. X1 bilan X2. Demak, qatnashmagani 480 chiqadi. Bunga ko'paytirib bo'lsa. Qatnashgani bunga ko'paytirib bo'ladigan bo'lsak 160 kelib chiqadi. Xo'p, mana qatnashgan va qatnashmagan spermiya. Qatnashgan va qatnashmagan spermiyalardagi xromosomaning farqi deyapti 6080 ta. Ya'ni qarang, qatnashgan spermiyalarimiz 480 ta, qatnashganimiz 160 ta. Bularning ayirmasi 320 ta kelib chiqadi. Ya'ni qatnashmagan bilan qatnashgan spermiyalarning farqi 320. Xromosoma farqi esa 6080.
Xromosoma bilan spermini farqi mos keladi, chunki har bitta spermidagi xromosomalar bir xil, soni bir xil. Bizdan birinchi savolni javobini topish uchun demak 6080 ni 160 ga ko'paytirib 320 ga bo'lamiz. Sababi va 3040 chiqadi. Sababi urug'lantirishda qatnashgan spermilardagi jami xromosoma so'ralyapti. Mana xromosoma berilgan va 3040 javob chiqadi. Bu kichkina A savolining javobi bu. Kichkina B savolining javobi endi aytayaptiki, mikrosporatitni deyapti. Anafaza 2 bosqichida meyoz bo'linadi, bilamiz. Anafaza 2 bosqichidagi DNK sonini toping deyapti. Anafaza 2 da biz bilamizki 2N 2S bo'ladi. Demak, bir DNKli 2N holatda turibdi. N'imiz o'zi nechiga teng deyilganda mana 3040 ni 160 ga bo'ladigan bo'lsak, N'imiz 19 kelib chiqadi. 2N'imiz esa o'z navbatda 38 ga teng bo'ladi. Birinchi savolning javobi, ikkinchi savolning javobi. Javoblarda bular yo'q ekan, lekin demak javoblar xato ekan. Testda xato bo'lib qolibdi. Lekin ishlanish usuli va javobi xuddi shu javob to'g'ri bo'ladi. Keyingisi 85-masalamizga o'tamiz. 85-masalamiz birinchisi. Ikkita DNK'miz bor ekan, 1 va 2. Adenin, timin, guanin, sitozin. Adenin, timin, guanin, sitozin. Va bittasida 750 ta nukleotid bor, ikkinchisida 1100 ta nukleotid bor. Xo'p. Aytayaptiki, birinchi DNK tarkibidagi purin asoslarining soni guanin va sitozin nukleotidlari sonidan 1.25 marta ko'p. Puringa adenin bilan guanin kiradi, buni bilamiz. Mana nukleotidlarning yarmi purin, yarmi pirimidin. Endi keling, mana shuni 2 ga bo'lib yuboramiz. 2 ga bo'lib yuborsak 375 chiqadi. Agar buni 1.25 ga bo'ladigan bo'lsak 300 kelib chiqadi. Bu 300 guanin bilan sitozinning soniga mos keladi. Endi 150 tadan guanin bilan sitozin bor ekan. Topib oldik. O'z navbatda bular 300 bo'lsa 750 dan ayirsak 350 qoladi. Bularga demak 175 tadan to'g'ri keladi. Bularni ham sonini topib oldik. Endi bu DNK'mizni ham shunaqa ajratib olsak, hamma savolga javobni topib olamiz keyin. Ikkinchi DNK'dagi adenin nukleotidlari soni, adeninni o'zini aytyapti. Jami pirimidin asoslari sonidan 2.75 marta kam deyapti. Ya'ni buni ham yarmi pirimidinmi 2 ga bo'lib yuboramiz. 550 kelib chiqadi. Mana shuni 2.75 ga bo'ladigan bo'lsak 200 kelib chiqadi. Bu 200 adeninning soni ekan. Ha, demak timin ham 200 ta. To'g'rimi? Endi 200 ga 200 400 bundan ayiradigan bo'lsak 700 kelib chiqadi. Demak bular 350 tadan ekan. Guanin bilan sitozin 350 tadan. Endi hamma savolga javob topsa bo'ladi. Bu ma'lumotlardan foydalanib. Birinchi savoli, birinchi va ikkinchi DNK tarkibidagi adenin va timin nukleotidlari orasidagi vodorod bog'larining yig'indisini toping deb. Adenin va timinda ikkita vodorod bog' bo'ladi. Ikkalasida so'ralganligi uchun birinchisida 175 ta, ikkinchisida 200 ta, jami 775 ta nukleotid bor adenin va buni 2 ga ko'paytirsak 700 ta 750 ta 750 ta degan javob kelib chiqadi. Birinchi kichkina A savolining javobi bu. Jami demak ikkala DNKdagi adenin va timin orasidagi vodorod bog'lar 750 ta. Ikkinchi savoli, ikkinchi DNKdagi guanin va sitozin nukleotidlarining yig'indisini toping deyapti. Ikkinchi DNKda guanin va sitozinlar yig'indisi 700 ta bo'ladimi? 350 ga 350. Kichkina B savolining javobi 700 kelib chiqadi. Va bu javob bizda yo'q ekan. Demak yana javobda xatolik bor ekan. Ishlanishi va javobi xuddi shu javoblar to'g'ri bo'ladi.
Biz demak 86-masalaga o'tsak bo'ladi. 86-masalani birinchisi. Har biri 34 nanometrdan bo'lgan 3 ta DNK molekulasi bor ekan. Bitta, ikkita, 3 ta molekula bor ekan. Adenin, timin, guanin, sitozin. Adenin, timin, guanin, sitozin. Adenin, timin, guanin, sitozin. Hammasida uzunlik bir xil. Bu degani hammasini nukleotidi 200 tadan 200 ta bunda 200 ta bunda nukleotid bor va 200 ta bunda nukleotid bor. Endi DNK tarkibidagi jami guaninlar 160 ekan. Mana bu guanin ham, bu guanin ham, bu guanin ham hammasi 160 ta. Demak, o'z navbatda sitozinlar ham 160 ta bo'lib qoladi. Endi bizda yana kalit bormi hozir? Yana kalit bor. Adeninlarning nisbati 1 1.5, bu ham 1 ekan, 1 1 va 1.5 nisbatda deyapti. Adeninlarning nisbati bu. Xo'sh, endi bizda guanin bilan sitozinlar soni aniq bo'lib qoldi. Jami nukleotidimiz ham aniq. Jami nukleotidimiz demak 600 ta. 600 tadan bularni qo'shib yuboradigan bo'lsak, 320 tasi guanin bilan sitozin bo'lsa, shundoq ayirib qo'ying. 280 tasi adenin bilan timinlarga qoladi. To'g'rimi? Demak, bizda adeninni qarang. Adenin ikkita bu tomonda, keyin bitta zanjirdagini hisobni olsak ham bo'ladi. Adenin 1 1.5 nisbatda bo'lsa, demak bitta zanjirdagilar hisobga olinyapti. Jami 3.5 bo'lib qoladi. Bizda bitta zanjirdagi jam nukleotid 140 ta bo'lib qoladimi? Bu ikkita zanjirdagi hammasi. Bularni ajratib berish uchun x1, x2 va x3 holatda topib olsak bo'ladi hammasini. 140 ni 1.5 ga ko'paytirib 3.5 ga bo'ladigan bo'lsak 60 ta demak bunga qoladi. 40 tadan bularga qoladi. Demak, bular 40 tadan chiqdi. Bu ham 40 ta, bu ham 40 ta, bu ham 40 ta. Bular 60 ta. Mana chiqdi. Bular hammasi 60 tadan. Xo'p, endi bizdan so'rayotgan narsasi ikkinchi DNKdagi vodorod bog'lar sonini toping deyapti. Ikkinchi DNKmizda jami nukleotid 200 ta. Guanin yoki sitozinni qo'shib yuborishimiz kerak edi biz unga. To'g'rimi? Endi qarang. 40 ta 80 ta. 200 tadan ayiring, 80 ni 200 dan 120 ta. Bular demak 60 tadan ekan. To'g'rimi? 120 ta 60 tadan tegdi, jami 200 ta bo'lib qoldi. Mana bu zanjirni to'liq topib oldik, ajratib oldik. Bu ham shunaqa 60. Demak, bular 40 tadan ekan, to'g'rimi? 120 bo'ladi, 200 dan ayirsak 80 qoladi, 40 tadan bo'ladi. Mana bu DNKni ham to'liq shakllantirib oldik. Va bunda ham demak 60 ta bu, 60 ta bu kelib chiqadi va bu ham to'liq shakllandi. Hamma savolga javobni topsa bo'ladi. Ikkinchi DNKdagi vodorod bog'lar soni esa bunga qo'shib yuboramiz. Shundoq yo guanin yo sitozinni 260 ta vodorod bog' bo'ladi ikkinchi DNKda. Bu kichkina A savolining javobi. Ikkinchi savoli barcha DNKlar tarkibidagi jami vodorod bog'larini toping deyapti. Demak, bunda 40 ni qo'shib yuboradigan bo'lsa 240 ta. Bunga yana 60 ni qo'shib yuborsak 260 ta. 520 va 760 degan javob kelib chiqadi agar buni ham qo'shib yuboradigan bo'lsak. Va bu savolimizning javobi C javobda turibdi. C javobda turibdi ekan.
Xo'p, endi 87-masalaga o'tamiz. 87-tipdagi masalani ham ko'rganmiz. Keling, yana mayli ko'ramiz. 87-masalani birinchisi. Ikkala DNK molekulasi tarkibida jami 1000 ta nukleotid bo'lib mavjud ekan. Birinchi DNK molekulasidagi nukleotidlarning 25% adenin. Ikkita DNK molekulasi bor ekan, adenin, timin, guanin, sitozin. Yana bitta DNK molekulasi adenin, timin, guanin, sitozin. Ikkalasida jami 1000 ta nukleotid bor ekan. Va birinchi DNKdagi adenin 25%. Bu ham 25%. Demak, bularga ham 25% dan qoladi. Ikkinchi DNKdagi timin 20%. Demak, bu ham 20%. Xo'p. Endi bular o'z navbatda 30% dan qoladi. Jami guaninlar 270 ta. Demak, guanin 270 ta. Bu testda ishlamoqchi bo'lsak, demak, XY tenglamasidan foydalanamiz. Chunki ikkita ma'lumotimiz bor. Bu zanjirni X olsak, bunisini Y olsak, bu DNKni. Xo'p. Ikkala DNKdagi jami nukleotidimiz 1000 tami. 0,25x ga 0,3y ga ko'paytiryapman. 270 kelib chiqadi. 0,25 ga ko'paytirib chiqamiz hammasini. Birinchi buni ko'paytirsak 0,25x 0,25y teng 250. Bu qator kerak emas endi bizga. Bular ketdi. 0,05y va bundan ayiradigan bo'lsa 20. Y 400 kelib chiqadi. O'z-o'zidan x'imiz 600 kelib chiqadi. Demak, bu yerda 600 ta nukleotid bor. Bu tomonda 400 ta nukleotidimiz bor. Bizdan so'rayotgan narsasi ikkinchi DNKdagi fosfodifir bog'lar sonini toping. Ikkinchi DNKda jami 400 ta bo'lsa, 400 dan 2 ni ayirsak 398 degan javob to'g'ri bo'ladi va bu javob B javobda turibdi ekan. Va nihoyat 88-masalaga o'tamiz. 88-masalani birinchisi. 88-masalani birinchisi. DNK qo'sh zanjiri tarkibidagi adenin va timin nukleotidlari yig'indisi sitozin nukleotidlari sonidan 480 taga ko'p. DNKdagi jami vodorod bog'lar soni shu DNKdan sintezlangan oqsil tarkibdagi peptid bog'lar soni yig'indisidan 703 taga teng bo'lsa, DNK fragmentining uzunligini aniqlang. Xo'p, qarang. Adenin, timin, guanin, sitozin. Aytayaptiki, adenin va timin sitozin yig'indisidan 480 taga ko'p. Sitozinni X olsak, buni ham X olsak, demak, adenin bilan timin, qarang. 480 ni 2 ga bo'lib yuboring, 240 plus 0,5x bo'lib qoladi. Bu ham 240 plus 0,5x bo'lib qoladi. Sababi ikkala 0,5 ni qo'shib yuborsak, mana x bo'lib qoladimi? Ikkala buni qo'shsak 280 ta, 480 ta ko'p bo'lib qoladi. Endi tenglamamiz to'g'ri bo'lib qoldi. Biz jami demak peptid bog'lar bilan jami vodorod bog'lar yig'indisiga tenglama qilamiz. Birinchi jami vodorod bog'lar x ni 3 ga ko'paytiramiz. 3x plus bularni 2 ga ko'paytiramiz. 480 plus x. Endi mana shularning o'zi jami vodorod bog' bo'lib qoldi. Vodorod bog'iga jami peptid bog'ini ham qo'shib yuboramiz ekan. Peptid bog'ini qanday qo'shib yuboramiz?
Jami nukleotidni 6ga bo'lib yuboramiz yoki bitta zanjirni 3ga bo'lib yuborsak ham bo'ladi. Mana 240 ni aminokislataga o'tamiz birinchi. 240 ni 3ga bo'lib yuborsak, demak 80 plus 1,5 x mi ikkalasi 3ga bo'lib yuborsa yana 0,5 x bo'lib qoladi. Bu jami aminokislata bu. Birni ayiradigan bo'lsak peptid bog' bo'lib qoladi. Mana shularning jami demak 703 ga teng ekan. Xo'p, endi x'imiz nechiga teng bo'lib qoladi? Mana bu yerda 4,5x teng 4,5x bo'ladigan bo'lsa, demak bu tomonga o'tsa 704 bo'lib qoladi va 480 ga 80 ni qo'shib yuboramizda 704 dan ayirib yuborsak 144 x'imiz teng bo'ladi. 144 ni demak 4,5 ga bo'lib yuborsak 32. Demak x'imiz 32 kelib chiqdi. Joyga qo'ysak, demak 32 va bu necha bo'ladi? 16 bo'ladimi endi? 16. DNKning uzunligini toping deyapti. Demak, bitta zanjirini topsak bo'ladi. 16 plus 32 plus 240 288 ko'paytiramiz 0,34 ga 97,92 nanometr to'g'ri. Bu javobimiz masalamizda D javobda turibdi. 89-masalaga ham keldik va nihoyat. 89-masalaning birinchisi. 4 ta noma'lum nukleotidli DNK molekulalarining birdan sun'iy ravishda 99 ta peptid bog'li oqsil molekulasi sintezlandi. Barcha DNK molekulasining nukleotidlar soni oqsil biosinteziga javobgar bo'lgan DNK molekulasidan. Xo'p. 4 ta DNK molekulasi bor ekan. Adenin, timin, guanin, sitozin. Yana bittasi. Adenin, timin, guanin, sitozin. Yana bittasi. Adenin, timin, guanin, sitozin. Va yana bittasi. Adenin, timin, guanin, sitozin. Xo'p. Qarang. Mana shularni qaysi biridandir oqsil sintezlanibdi? 99 ta aminokislata emas, peptid bog'li oqsil. Va bunga birni qo'shsa 100 ta aminokislata bo'lib qoladi. 100 ta aminokislatani demak 3 ga ko'paytiramiz. Birinchi 300 va yana 2 ga ko'paytirsak 600 ta. Mana shularni qaysi biridir 600 ta nukleotiddan iborat. Qaysiligini bilmaymiz, bu bizga kerak emas ekan. Endi aytayaptiki, hammasidan sintezlangan oqsil, hammasining nukleotidi oqsil sintezlangan nukleotiddan 4,3 marta ko'p. Demak, buni ko'paytiramiz 4,3 martaga. 600 ni ko'paytiramiz 4,3 ga. 2580. Demak, jami hammasidagi nukleotid 2580 ta nukleotid bor ekan. Xo'p, endi ikkinchi DNK nukleotidi, mana ikkinchi, mana birinchi DNK, ikkinchi DNK, uchinchi DNK va to'rtinchi DNK molekulasi. Mana ikkinchi DNKni gapiryapti. Ikkinchi DNK nukleotidi birinchi DNK nukleotidlaridan 1,2 marta. Uchinchi DNK molekulasidan 0,8 marta va to'rtinchi DNK nukleotidlaridan 2 marta katta bo'lsa. Demak, birinchini biz 1 deb oladigan bo'lsak nisbatini, bu
1,2 marta ko'p deyapti. 3-chi DNKdan 0,8 marta ko'p. Demak, men shuni 1,2 ni bo'lib yuboramiz 0,8 ga va bu 1,5 ekan. Shu holatda hozir ikkinchi DNK molekulasi 3-dan 0,8 marta katta bo'lib qoldi. Bu bundan 0,8 marta katta. Chunki 0dan 1dan kichik bo'lsa, o'sha katta desam kichik bo'lib qoladi, o'sha hisobidan bo'lyapti bu narsa. Endi 4-chi DNK nukleotidlarda 2 marta katta. Demak, 4-chi DNK nukleotida o'z navbatida 0,6 ga teng bo'ladi. Mana shu ikkinchi DNK molekulasi deyapti. Molekulasi nukleotidlar 4-dan 2 marta katta degani, demak bular 2 marta kichik ekani o'z navbatida. Bizdan so'rayotgan narsa 3-chi DNK molekulasidagi fosfodifir. Mana 3-chi DNK molekulasidagi fosfodifir bog'larini toping deyapti. Xo'p, qarang. Endi qarang, jami nukleotidimiz qanaqa bo'lib qoladi? Hammasini qo'shib chiqing-da. Demak, 0,6 ga qo'shamiz. 1,5 ni qo'shamiz. 1,2 ni qo'shamiz. 1 ni. 4,3 bo'lganda jami DNKlardagi nukleotid shunaqa nisbatda edi. Endi bizning jami qancha? 2580 ta. Bu bizga demak 3-chi DNKni topmoqchi bo'lsa x qilamizda. 2580 ni 1,5 ga ko'paytirib 4,3 ga bo'lamiz. 2580 ni 1,5 ga ko'paytirib 4,3 ga bo'lib olsak 900 kelib chiqadi. Bizdan fosfodifir bog'ini toping deyapti. 898 degan javobimiz C javobda turibdi ekan. Biz 90-masalaga keldik. Nihoyat. masalani birinchisi. 3 xil noma'lum nukleotidli DNK molekulasi mavjud. Ulardan oqsil sintezlanishi uchun jami 420 ta transport RNK sarflangan. Xullas 3 xil DNK nukleotidi bor ekan. Adenin, timin, guanin, sitozin. Adenin, timin, guanin, sitozin. Adenin, timin, guanin, sitozin. Endi hammasidan umumiy oqsil sintezlangan va umumiy 420 ta transport RNK sarflangan. Bu degani 420 ta aminokislota bor degani. Chunki har bitta aminokislotaga bittadan transport RNK ketadi-yu. Shuni hisobidan 420 ta aminokislota sintezlangan deganda bu. Xo'p, masalan davomini ko'raylikchi. Ikkinchi DNK molekulasidan oqsil sintezlanishi uchun sarflangan transport RNKlar soni birinchi DNKdan sintezlangan, ya'ni oqsil sintezlanishi uchun sarflangan transport RNKdan 0,75 marta kam. Ya'ni agar buni 1 deb olsak, buni 0,75 nisbatda olamiz. Nimaga? Chunki aytayaptiki, bu bundan 0,75 marta kam deyapti. Aytayapman-ku, agar marta so'zi 1dan kichik bo'lsa, so'zimiz teskari bo'lib qoladi. Mana shu narsaga e'tibor bering. Masalan, bunni nukleotida bu nukleotdan 0,5 marta katta desa, kichik deganda u. Agar aytayapman qaytadan, marta degan so'zimiz 1dan kichik bo'lib qolsa, 0,necha bo'lib qolsa, gapimiz teskari bo'ladi. Katta desa kichik bo'lib qoladi. Shu narsaga hushyor bo'lingda va keyin nisbatni to'g'ri qo'ya olasiz. Endi davom etamiz. Hozir bu yerda ikkinchi DNKdagi sarflangan transport RNK birinchiga nisbatan 0,75 marta kichik bo'lib qoldi hozir mana. Chunki nimaga?
katta turibdi, lekin haligi birlik soni birdan kichik bo'lganligi uchun gap teskari bo'lib qolyapti. Endi 3-DNKdan oqsil sintezlanishi uchun sarf bo'lgan transport DNKdan 0,8 marta ko'p. Mana. Bundan 0,8 marta ko'p degani kam deganda bu, chunki yana birdan kichik bo'lib qolyapti. Ya'ni 1 ni bo'lamiz 0,8 ga, demak bu 1,25 ekan nisbati. Va jami 3 bo'lib qoladi. Agar jami 3 ta transport DNK bo'lganda mana shunaqa nisbatda bo'lardi, lekin bizda jami 420 tami. Buni ajratib bersak bo'ladi. 420 ni 1,25 ga ko'paytirib bo'lamiz 3 ga. 175 chiqdi. Mana bitta javob. Keyingisi x1 qilaylik buni. Bunga ko'paytirib bo'ladigan bo'lsak x2 qilamiz. Demak 420 ni 3 ga bo'lib olsak 140 bo'lib qoladi va x3imizning javobi 420 ni 0,75 ga ko'paytirib 3 ga bo'lsak 105 kelib chiqadi. Uchalasiga endi aytyapman, bularni aminokislota soni olsak bo'ladi. Chunki har bitta transport DNK bitta aminokislotaga antikod bo'lib qoladi-yu. Aminokislotaga har bittasiga bitta transport DNK sarflanadi aminokislotaga. Endi qarang. 3-DNKdagi nukleotidlar sonini toping. 3-DNKmiz qani? Mana. Buni nechiga ko'paytiramiz? 175 ni birinchi 2 ga ko'paytirib, keyin birinchi 3 ga ko'paytirib, keyin 2 ga ko'paytirsak 1050 degan javob to'g'ri bo'ladi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri 6 ga ko'paytirsak ham bo'ladi va nukleotidlar soniga o'tamiz. Bu javobimiz A javobda turibdi ekan. 90-masalaning javobi A. Va mana shu masalamizda ham stop kodon hisobga olinsin, olinmasin deb aytmaganligi uchun to'g'ridan to'g'ri ketdik, lekin agar hisobga olinishi kerak bo'lsa o'zi aytadi. Hisobga olinsin desa, transport RNKni bitta ko'p hisoblasak ham bo'ladi. Ya'ni aminokislota 3 ta nukleotid ko'pda xullas. Bittasi aminokislotani ifodalamaydi-yu, 3 ta nukleotid ko'p bo'lib qoladi. Va 91-masalaga o'tamiz. 91-masalani birinchisi. 3 xil noma'lum nukleotidli DNK molekulasi mavjud. Adenin, timin, guanin, sitazin, yana bittasi. Sitazin va yana bittasi. Adenin, timin, guanin, sitazin. Va uchala molekulada jami adenin 798 ekan. Adeninlar soni jami 798 ekan. Uchala DNKda. DNK molekulasiga adenin nukleotidlari foizi qo'ydichi. Demak, bunda 20% ekan. Bunda ham 20% bo'lib qoladi. Bularda 30%, 40% va bunda ham 40% ekan. Biz buni 100% qilib 30% ni yoki 40% ni topa olmaymiz, bu xato bo'ladi, chunki bu har bitta DNKni o'ziga aytilayotgan foiz bu. Xo'p, endi ikkinchi DNK molekulasidagi adenin, mana ikkinchi DNK molekulasidagi adenin birinchi DNK molekulasiga adenin nukleotidlari sonidan 0,5 marta kam. Demak, buni 1 da bo'lsak, buni 0,5 olamiz. Adeninni o'zini aytyapmiz. Bu bundan 0,5 marta kam deyapti. Kam desa-ku, chunki birlik yana 0 dan nima bo'lib qolyapti-yu raqam. Kichik bo'lib qolganligi uchun gap yana teskari bo'ladi. Kam desa ko'p olamiz. Xo'p, endi 3-DNK molekulasidagi adeninlar sonidan 0,6 marta ko'p.
Demak, 1 ni bo'lib o'ramiz 0,6 ga. 1,66. Hozir bu bundan 0,6 marta katta. Va bizdan so'rayotgan narsa ikkinchi denka molekulasidagi kimyoviy bog'larni toping. Shundagi jam kimyoviy bog' deyilganda ham fosfodifir bog'ini topish kerak, ham vodorod bog'ini topish kerak. Kellasini yig'indisini topamiz endi. Hozir biz bundan ajratib bersak bo'ladi. Jamini qo'shib yuboradigan bo'lsak 3,166 bo'lib qoladi. Ya'ni 1 ga qo'shamiz 1,66, qo'shamiz 0,5 ni. 3,4. Xo'p, endi jami shuncha adenin bo'lganda shunday nisbatda ekan. Bizda jami 798 adenin bor. Demak, buni hozircha o'chirib qo'ydik. X1, X2, X3. Bizga faqat mana bu kerak, ikkinchi denka molekulasi. Demak, 3,16 ni ko'paytiramiz. Yo'q, 798 ni bo'lamiz 3,6 ga 252 degan javob kelib chiqadi. 252. 252 degan javob kelib chiqdi. Demak, agar shu 252 raqamimiz 30% bo'lsa, 100% qancha deydigan bo'lsak, 840 bo'lib qolar. Demak, guaninlar nechtadan bo'ladi? Adenin 252 bo'lsa, bu ham 252. 504 bo'lib qoladimi? Demak, bular 168 dan bo'lib qoladi va 168 dan bo'lib qoladi. Vodorod bog'lar sonini topish uchun jami nukleotidga, ya'ni 840 taga guaninni o'zini qo'shib beramiz. Guanin yoki sitozinni o'zini qo'shib beramiz. 840 ga 168 ga qo'shib yuborsak 1008. Fosfodifir bog'lar esa ikkita yakkan bo'ladi, ya'ni 838 bo'ladi. Va 1846 degan javobimiz to'g'ri ekan. Va bu javobimiz D javobda turibdi ekan. 92-masalamizga o'tamiz. 92-masalani birinchisi. Xo'p, 3 ta denka molekulasi mavjud. Yana denka molekulasini chizamiz. Adenin, timin, guanin, sitozin. Yana bittasi adenin, timin, guanin, sitozin va yana bittasi adenin, timin, guanin, sitozin. Endi vodorod bog'lar va fosfodifir bog'larning farqi 1, 2, 1,5. 1, buni 2 va 1,5 bo'lib qolyapti. Va ikkinchi denka molekulasida guanin 82 ta deyapti. 82 demak, bu ham 82. Birinchi savolda so'rayotgani ushbu molekulalar tarkibidagi sitozin va guaninlar orasidagi jami vodorod bog'lar sonini toping deyapti. Xo'p, qarang, buni qanday ajratib olamiz? Mana guanin bekorga berilmadi. Biz bilamizki, jami vodorod bog'lardan
nukleotidlarni ajratadigan bo'lsak, yo guanin yo sitozinga to'g'ri kelib qoladi son. Bizda endi mana shuni o'rniga fosfodifir bog'ni farqi berilgan. Va biz mana nukleotidni fosfodifir bog'ga aylantirish uchun ikkini ayirib mana bu yerga qo'shib berishimiz kerak. Tushundingmi? Chunki mana ikkini ayirsak, nukleotiddan fosfodifir bog' bo'lib qoladi. Buni qo'shib bersak, nukleotid bo'lib qoladi. Endi biz nima qildik? Ajratib oldik-da, bunga qo'shib berdik va bu fosfodifir bog' bo'lib qoldi. Va endi gapiga to'g'ri bo'lib qoldi. Vodorod va fosfodifir bog'larining soni guaninga 2 ni qo'shib bersak, o'shanga teng bo'lib qoladi. Ya'ni mana unda guanin 82 mi? Va shuni 84 qilib qo'ysak, mana bu raqamga to'g'ri kelib qoladi. To'g'rimi? Endi o'z navbatda bu 42 bo'ladi, bu 63 bo'ladi. Xo'p. 42 dan 2 ni ayirsak 40 ta bu guaninga qoladi, 40 ta bunga. 60 bitta bu guanin va 60 bitta sitozin bo'lib qoladi. Jami DNKda deyapti. Demak, uchalasini qo'shib yoramiz. 42 ga qo'shamiz. 82 ni qo'shamiz. 61 ni. 183 ko'paytiramiz. 3 ga, chunki 3 ta bog' bo'ladi. Va javob 549 degan javob to'g'ri bo'ladi. Bu javobimizda yo'q, sababi testda sal xatolik bor ekan. Testda menimcha mana unaqa hisoblangan. Xatoligi shundaki, mana ularni guanin hisoblab turib 3 ga ko'paytirishgan. Agar biz hozir ham mana shularni qo'shib turib 3 ga ko'paytirsak, D javobga to'g'ri kelib qoladi. 567. Menimcha shunaqa o'ylagan, lekin bu xato bo'ladi. To'g'risi mana to'g'ri javobi. Va keyingisi 3-chi DNK uzunligi shuncha bo'lsa, undagi vodorod bog'lari sonini toping. 3-chi DNK uzunligi 54,4 nanometr. Bo'lamiz 0,34 ga. Ko'paytiramiz 2 ga. 320 ta nukleotid bo'lgan, bunga yo guanin yo sitozinni qo'shib beradigan bo'lsak, 381 ta vodorod bog' bo'lib qoladi va kichkina A ni javob bo'ladigan bo'lsa, kichkina B ni javobi bu. Xo'p, to'g'ri javob shu. Endi 93-masalaga o'tamiz. 93-masalani birinchisi. Xo'p. Gemoglobin oqsilining bitta beta zanjirida sintezlanish paytida mutatsiya hisobiga bitta aminokislota hosil bo'lmadi. Bu degani 3 ta nukleotidni hisobga olmang yoki bitta aminokislotani hisobga olmang deganda bu. Xo'p. Shu sintezga javobgar bo'lgan DNK fragmenti tarkibidagi nukleotidlar sonini toping. Vodorod bog'lari sonini toping deyapti ekan va nukleotidlar quyidagi nisbatda turibdi. Adenin plus timin ayiramiz guanin, bo'lib yoramiz guanin plus sitozin ayiramiz adenin teng guanin plus sitozin teng taqsimlaymiz timin ayirmasi guaninga. Shu nisbatda deyapti. Biz bilamizki, beta zanjir keling bir yo'l aytib qo'yaylik. Alfa zanjirda 141 ta aminokislota bo'ladi gemoglobinni. Bitta zanjirda o'zi bir juft alfa bor, bir juft beta, lekin bu bitta zanjir aytilyapti. Betada 146 ta bor o'zi aminokislota. Bittasi sintezlanmadi, bitta zanjirni o'zini aytyapti. Bitta sintezlanmaydi desa, bittasini ayirib qo'ysa 145 ta demak aminokislota bo'lgan va buni o'z-o'zidan 6 ga ko'paytirsak, to'g'ridan to'g'ri yoki birinchi 3 ga ko'paytirib, keyin 2 ga ko'paytirsak, javob 870 kelib chiqadi. Demak, shu DNKni, shu
oqsilni sintezlanishga javobgar bo'lgan, endi bittasi vitamin kislota sintezlanmagan bo'lsa, o'shanga javobgar bo'lgan DNKda jami 870 ta nima bo'lgan? Nukleotid bo'lgan. Bizdan so'rayotgan narsa vodorod bog'larini toping deyapti. DNKmiz adenin, timin, guanin, sitozin. Buning uchun mana undan nisbatni topib olishimiz kerak. Qarang. Xo'sh. Tenglamaga qarang. Mana bu yerdan ko'rsak bo'ladiki, timinlar soni guanindan ko'p desa bo'ladi, bemalol. Demak, timin guanindan ko'p ekan deb tushunsak bo'ladi. Va guaninni biz masalan 1 deb oladigan bo'lsak, sitozin ham 1 bo'lib qoladi. Demak, bu guanin ham 1 bo'lib qoladi. Bu guanin ham 1 bo'lib qoladi. Bu ham 1 va 1. Xuddi shundan endi o'zi buni x olsak, mana ularni x kvadrat qilib bir balo qilib chiqarsa bo'ladi-yu, lekin osonroq varianti ham bor. Qarab turing. Mana bu tomonda 2 ni bo'lib yuboryapmiz, mana uni ayirmasiga. Endi qarang. Hozir timinni soni adenin bilan bir xilmi? Bu degani adeninni soni mana bu ikkalasi 2, 2 dan kichik bo'lsin. 1 dan katta ekan timin, 2 dan kichik. Yo 1,5 nisbat, yo 1,25, yo 1,75 shunaqa bo'lishi kerak nisbat. Lekin endi qarang. Mana bu tepa hozir 2 chiqyaptimi? Mana bu formuladan kelib chiqadiki, buni tepa qismi ham demak 2 chiqishi kerak ayirmasi. 1 ni ayirsak, demak bu 1,5 bo'lgan ikkalasi. 1 ni ayirsak 2 bo'lib qoladi. Buni qo'shimchasi ham 2 yu. Formula faqat mana shunga to'g'ri keladi. Buni 1,25, 1,75 olsangiz ham xato bo'ladi formulada. Va endi buni ham 1,5 olsangiz haqiqatan teng bo'lib qoladi. Shunaqa ishlasangiz bo'ladi. Lekin x kvadrat qilib ishlasa ham bo'ladi, chiqishi kerak o'zi. Endi bundan qarang. 1 ga 1,5 nisbat oldikmi? Demak, jami 2,5 bo'lib qolganda 1 ga 1,5 nisbatida adenin, timin, guanin, sitozin. Demak, buni x1 qilib va x2 qilib topib olsak bo'ladimi? 870 ni 1,5 ga ko'paytirib 2,5 ga bo'lsak 522 bo'lib qolyapti. 870 ni 2,5 ga 348 bo'lib qolyapti. Ikkalasiga bo'lib beramiz. Xo'p. Bu guanin bilan sitozin ekan, uzri. Adenin bilan timin ekan. Nisbati adashibmiz. Endi qarang. Demak, bu guanin bilan sitozin bo'lib beramiz. 2 ga 174 ta guanin, 174 ta sitozin. Biz jami nukleotidimiz 870 edi. Qo'shib beramiz 174 ni yo guanin yo sitozinni. 1044 degan javob chiqadi. Bu javobimiz B javobda turibdi ekan. Va nihoyat oxirgi masalamiz 94-masalani birinchisiga keldik. E. coli bakteriyasi tarkibidagi halqasimon DNK genefor yoki nukleoid deyiladi. Xo'p. Shu DNK tarkibidagi barcha azot asoslari o'zida azot 14 izotopi saqlashi ma'lum. 3 ta E. coli bakteriyasini azot 15 izotopi saqlangan optimal oziq muhitda 2 soat davomida ko'paytirildi. Va hosil bo'lgan jam bakteriya DNKsidagi azot 14 bilan azot 15 izotopi nisbatini toping. Bizda 3 dona E. coli bakteriyasi bo'lgan.
E. coli bakteriyasi 3 dona bo'lgan. Mana shunda azot 14 izotopi saqlangan. Xo'p, mayli. Endi bu ko'paytirilgan. 2 soat davomidami? 2 soatimiz 120 minutmi? Har 20 minutda ko'paygan bo'lsa, demak 6 marta bo'linganligini ko'rsatadi. Bakteriya 6 marta bo'lingan. Bitta bakteriya birinchi bo'linganda 2 ta bakteriya bo'lib qoladi. Ikkinchi bo'linganda 4 ta bo'lib qoladi. Uchinchi bo'linganda 8 ta bo'lib qoladi. To'rtinchi bo'linganda 16 ta bo'lib qoladi. Beshinchi bo'linganda 32 ta bo'lib qoladi va 6-chi bo'linganda 64 ta bakteriya bo'lib qoladi. Xo'p, endi uchta bakteriya, to'g'rimi? Uchta bakteriya bo'ladigan bo'lsa, 64 ni 3 ga ko'paytirsak 192. 192 ta bakteriya bo'lib qolgan, 3 ta bakteriya 64 tadan bo'lib. 192 ta bo'lib qolgan. Endi 192 dan 3 tasi dastlab 3 dedi, o'shanda azot 14 izotopi edi. To'g'rimi? Endi azot 14 edi. Qolgani 15 ta ko'paytirildi. Mana undan 3 tani ayirib qo'yadigan bo'lsak, 189 tasi azot 15 saqlayapti. Chunki ozuqa muhit shunaqa bo'lgan. Dastlab 3 tasi azot 14 saqlagan. Demak, 3 ga 189 nisbat bo'lsa, 1 ga 63 bo'lib qoladimi? 1 ga 63 nisbat B javobda turibdi ekan. Va shu bilan nuklein kislotaga doir masalamizda namunasini ishlab tugatdik deb o'ylaymiz. Sog' salomat bo'ling.